Voy oyijon, 280 mingga turkiya ko'ylaklar olib kelishibdi. Voy, rostdanmi? To'g'ri eshitdingizmi, kelinposhsha? Voy oyijon, mana shu ikkita qulog'im bilan eshitdim. Haj mavsumiga shunaqa zo'r chegirmalar qilib qo'yishibdi. Voy, Farida opa, qiz ham ketyotgandilar. 60-razmer ham bormikin, Bor ekan, kelinposhsha? oyijon, ko'p ekan, magazin to'la ekan. Olishga ulgurib olinglar, qolmaydi bir Oyijon, pasda. yuring. Muborak umra haj safarlariga mo'ljallangan uch xil rangdagi Turkiya штапель ko'ylaklarimiz 280 ming so'm. Razmerlarimiz turk razmerlarda 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60 razmerlari. 280 minglik Turkiya ko'ylaklarimiz yumshoqqina штапель, uch xil расцветка da, razmerlari turk razmerida 46, 48, 50, 52 gacha. 280 minglik ushbu штапель libosimizni oldi qismi замок daligi yosh bolali onajonlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Razmerlari turk razmerida 46, 48, 50, 52 gacha. Dagi yumshoqqina Turkiya штапель ko'ylaklarimizni ikki xil ranglari do'mboqqina hoji onalarimga mos. Razmerlarimiz turk razmerlarda 54, 56, 58, 60. Kimga qora, kimga qizil, narxi bir xil, atigi 280 mingdan. Razmerlari turk razmerida 46, 48, 50, 52 gacha. 280 minglik Turkiya штапель ko'ylaklarimizni qo'sh etakli fasoni, razmerlari turk razmerida 46, 48, 50, 52 gacha. Yumshoqqina Turkiya штапель ko'ylaklarimiz 280 ming so'm. Haj mavsumlarida, haj mavsumlaridan keyin kundaligi ham yumshoq kiyasiz, hojoni. Razmerlarimiz turk razmerlarda 46, 48, 50, 52. 280 mingdan Turkiya ko'ylaklarini ammangizga, xolangizga, opangizga, singlingizga, qo'shnilaringizga ham tarqatsangiz bo'ladi. Razmerlari turk razmerda 46, 48, 50, 52 gacha. Go'zal onajon, buvijonlarimizga hadyaliklarga, nafaqat hadyaligi, haj va umra safarlariga ham yumshoqqina kiyib borsangiz bo'ladigan 280 minglik Turkiya штапель ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerlarda 46, 48, 50, 52. 280 minglik chegirmamizdan aziz mijozlarimiz kiyib olishga ulgurib olinglar. Bu ko'ylaklarimizni nafaqat kundaligi, balki muborak umra, haj safarlariga ham kiysanglar bo'ladi. Kiygan yilida saxiy Shahnoza opamni duolarida eslab qo'yish esinglardan chiqmasin. Va yana eslatib o'tamiz, chegirmadagi liboslarimizga доставка xizmatlari mavjud emas, faqat do'konga kelib sotib olishingiz mumkin.